Assalomu alaykum akalar. Hammalaringga sog'lik omonlik tilagan holatda o'zimiz videomizni boshlaymiz. Bugungi videomiz Galishtein ho'kizlari haqida bo'ladi. Mana shu ho'kizchalar, endi ho'kizchalar deganimizga noto'g'ri tushunmanglar, bular rostdan ho'kizchalar, hali tish yormagan, endi tish yoryapti. Anga endi tish yoryapti bu ho'kizchalar. Xo'p, xullas telefonga sig'mayapti bular. O'zi Ukrainadan kelgan. Ha, toza Ukrainadan kelgan, shu mahonaga kirgan, shundan keyin chiqishmagan ho'kizchalar ekan. Mana shu ho'kizchaning bo'yi biri necha dedingiz aka? Biri 65 mi? Biri 65. Biri 65 toza metriga. Biri 65 metriga. Endi tish yoryapti, hali 2 yosh bo'lgani yo'q, tishini yorib chiqqani yo'q. Mana bunisi ham kilosini qancha chiqishini endi o'zlaring bitta baholab kommentariyaga yozib chiqib ketasizlar. Bu kishilarni bir tomosha qilib yoqsa o'zlaring fikrlaringni bildirib ketasizlar. Bu kishilarning badanlari, eni, hali badanlari hali ham. Aka, bular qanchadan yeyapti? Nega bo'lmaganda kamida 10 kilo yeydida. Ha, bittasi. Kunjara ya? Kunjara. Shu kunjarani 10 kilo yeyapti. Kunjara, uyog'i keyin xashagi bor. Silos yeyapti. Kunjarani o'zidan 10 kilo yeyapti. 2 oydan beri yeyotgan ekan ho'kizlar. Mana endi badanlari ochilib, bo'yinlari to'lishni boshlagan. Sonlari sal to'lishni boshlabdi. Hali yana mart oyigacha boqiladi deyapti. Xo'p akalar, shu joyda aytib o'tib ketamiz. Ho'kizlar sotiladi. Ho'kizlar sotiladi. 16 dan berilmagan ho'kizlar. 300 kiloga hisoblanib so'ralgan, berilmagan. Bahosi yana ozginasi bor deyapti. Bemalol kim savdo qilmoqchi bo'lsa, kommentariyaga nomerini qo'yib qo'yamiz akani, bemalol telefon qilib gaplashib olsalaring bo'ladi. Dastavkalari ham bo'ladi. Gaplashib olaverasizlar u yog'ini. Kelishib ketadigan ho'kizlar, barakali ho'kizlar, yemdan aldanmagan, har tomonlama sifatli ho'kizlar ekanlar. Bemalol baraka topasizlar. Olgan ham sotgan ham inshaalloh baraka topadi ho'kizlardan. Hali bemalol boqiladi bu ho'kizlar ham, hali shu turishiga. Hali mana o'zlaring belini ko'rishlaring mumkin ho'kizlarni, hali 10 kilo yem yeb ham ho'kizlar hali badani sal bor. Hali yana 2-3 oy bemalol yem yeydi shu turishida. Hali bu ho'kizlar yana 100 kilolar yukdi, toza go'shtni badaniga olib kirib ketadi hali. Toza chiqarib beradi, hali yana 100 kilo go'shtlar bemalol chiqarib beradi. Bu Galishteinlar kitobida, xo'p, tirik vaznga 1 tonnagacha keladi, go'shtga 700 kilogacha keladigan bo'lishi kerak. Mana shu haqqoniy kitobiy bo'lib chiqib kelgan. O'sha haqqoniy toza zot, birinchi qo'l zot bo'lib kelgan bu ho'kizlar. O'shaning uchun mana bularni bo'yi mana 1.70 ga urdi. Haqqoniy kitobiy bo'lib shu tish yoraydigan darajaga kelganda, haligi kitobda bir xilgilar internetda ko'rib qoladi-yu, haligi tish yormagan bo'zakchalar shuncha katta-katta bo'lib ketadi. Xuddi mana shu ho'kizlar, shu ho'kizlar bilan shunaqa sizlar ko'rgan ho'kizlar mana shunday ho'kizlar bo'ladi. Bemalol kelib shuni ko'rsalaring bo'ladi mana shu ho'kizlar. Mana badanini ham hali ko'rsalaring bo'ladi. Bo'yinlar, sonlar to'lyapti. Hali yana go'sht olinadi bu badanga. Mana o'zlaring bemalol ko'rishlaring mumkin. Ustida bemalol hali noni bor. Ho'kizlarda. Mana bunisini, bunisi undan ham katta. O'zi mana bunisi mana telefonga sig'may, chiroyli bo'lib turibdi. Bunisi undan ham katta, mana orqadagi. Bundan ham katta. Bundan pastda 5 santimetr baland ekan yelkalari. Ho'kizlar sog'lom, hamma emlamalari qilingan, uje faqat bu ho'kizlarga yemni berib, mehrni berib, oxirida barakasini kutish qolgan. Bo'ldi akalar. Ko'rib olaverasizlar. Yana qo'shimcha bemalol ho'kizlar kelib ko'rsalaring bo'ladi. Aka, manzilni ayting aka. Manzil Uzun tumani, Yangi hayot mahallasi. Bu akşam orada restoranı yana orientir.
Telefon numaradan ayet ettiğim buradan. 97'lik 151 27.07. Şunu 27.07'ye benim ola çıksalayım bu alakaya. Nene uzundan benim ola sorasalayın numarını beri oramaya kanı. Azı öyle kaldım. Komentere koyup koysam. Hemen adam telefonu kutuşa uğradı. Akayam o işli adam. Oşanın için reyani savdaya çıkamayan degen adam. Malı benim ola korup. Tamaşasını kılıp. Benim ola savdasını kıpeti olursa böyle. Yolgancağı yok. Hiç kaynaka mantajım yok. Bana hukkız. Kelip tamaşasını kılıp benim ola hukkızı barakasını alıp geçselerin böyle. Boyu taze buru 70'ke oynaydı hukkızlarda. Kiloga trik vazinge bir tonnaga oynab beradi. 2 oy boqilsa bir tonnani bemalol urib beradi. Misol hozir telefonda EP deyotgan bo'lishlari mumkin, lekin realni kelib ho'kizlar tomosha qilsalaring, nimaga bu gapni aytayotganlarini tushunib olaverasizlar o'zlar. Qolgan gaplar hammasi shu molxonada bo'laveradi akalar. Hammaga omad, sog'-salomat bo'linglar.